بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Biroz vaqt tig'izligi munosabati bilan bo'lsa-da ba'zi ishlarga munosabat bildirish o'rni qaynoq vaqti bo'lganligi uchun munosabat bildirishligini kechiktirib kelayotgan narsalarimizning ba'zilariga munosabat bildirishlikni ma'qul ko'rdim. Bu munosabatni bildirib qo'yish shar'iy nuqtai nazardan omonat sifatida musulmon insonning bilgan narsalarini yetkazib qo'yishligi mas'uliyati sifatida qilishlikka jazm qildim. Hozir aytishim kerak bo'lgan gaplarda ko'pchilikni fikriga yod qildirib qo'yilgan, ya'ni ma'nosiga tushunmasdan takrorlab paloncha haq deb yurgan odamlarning shu zihniyatlarini buzib yuboradigan bo'lsak, bizdan xafa bo'lishmasin. Biz shar'iy nuqtai nazar, islom aqidasi, ahli sunna val jamoaning tushunchasi darichasidan bu mavzuga munosabat bildirishlikni o'ylayapmiz. Avvalo, yaqin kunlarda birodarimiz Nurullohni juma ma'ruzasidagi suhbati tarqadi. Har joyda har xil munosabat bildirishlikka urinayotganlarni ko'ryapmiz. Asosiy munosabat bildirishga urinayotgan va jazavaga tushayotganlar ma'lum odamlar. Islom ummatiga sariq chaqalik foydasi yo'q. Imkon qadar islom ummatining ichida shubha adovat urug'larini tarqatishlikni kasb qilib olgan, hunar qilib olgan odamlar tarqatyapti. Bularni shar'iy nuqtai nazardan, aqida prinsiplaridan baho berilsa, xavorijlarning ayni zamonaviy ko'rinishi ekanligida shak shubhasi bo'lmagan odamlar hisoblanadi. Abdurahim Shoshi biror faoliyatida musulmonlardan boshqa musulmon dushmanlariga tanqid nazari bilan qaramaydi. Har doim o'ziga muxolif sifatida musulmonlarni tanlab oladi. Ularni obro'sizlantirishlikka, ularga nisbatan haqorat gaplarini, ularga nisbatan tanqidiy munosabatlar oqimini yo'naltiradi. Bu ayni xavorijiylarni ilk zohir bo'lganidan bugunga qadar kelgan uslubi bilan bir xil. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga ilk zulhuvaysiralik odam ya Muhammad i'dil degan. Ey Muhammad, adolat qil degan. Ya'ni to'g'ri bo'l degan. Ya'ni haq talab qilgan. Haqni talab qilishlik da'vosi bilan payg'ambar alayhi salatu vasallamni zulmda ayblagan. Sen zolimlik qilyapsan, adolat qil degan. Xuddi shu ishni Abdurahim Shoshida bugun ko'ryapmiz. Bugun o'sha Nurulloh birodarimizni juma ma'ruzasidagi Facebook tarmoqida, ijtimoiy tarmoqlarda kalamushlik qilib yurgan o'zbek zabon troll va yuzini ko'rsatib islomdan siyosiy ma'noda foydalanmoqchi bo'lgan odamlarni nomlarini aytib qilgan urinishlarini kesib turli gaplarda gapiryapti. Avvalo, Nurulloh birodarimizni aytayotgan gaplariga 100% qo'shilmayman men. Men buni aytib qo'yay boshida. Nurulloh birodarimiz hayotda ham yaxshi taniymiz, oilalari bilan bordi keldimiz bor birodarimiz, musulmon inson, bir jamoaning, qavmning imomi. U suhbatda mobaynida aytgan ba'zi dalillarga, ba'zi iqtiboslarga qo'shilmayman. Ilmiy ma'noda uni fikri, men ilmiy ma'noda unga qo'shilmayman. Lekin u tashvish qilayotgan narsa ayni ahli sunna val jamoaning tashvishi. U nima? Xavorijlardan ogohlantirib qo'yish. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni zulmda ayblagan
bu havoriçlerinin uşa ota babalarını bugünkü kündeki vaziyetinden ogohlantirib qo'yish maqsadi qo'shiladigan maqsad. Aynan ularni oshkor qilish kerak, ularni fosh qilish kerak, ulardan ummat ogohlanish kerak. Bu o'sha Nurulloh birodarimizni chiqqan gapiga Abdurohim Shoshiy kesib olib, xohlagan gapini gapirayotibdi. Uni ichida kimmi bo'lsa haqorat qilib yotibdi. Endi bu Amerikada yurgan Mir Rahmat degan bir aqli past bola bor. Farosatini sotib olgan qayoqqadir yoki yoshligidan farosati yo'q uni aql sotilgan aniq ilmiy saviya 0 hozir menga uni jonli muloqotini jo'natishdi u joyda bizda senzura yo'q xohlagan savolga javob beramiz deb qahramonlik qilyapti kamida 5 marta yuzma-yuz bahsga men eplolmayman bilmasdan gazga kelib siz bilan bahslashaman deb qo'yibman deb qochgan bola. Aynan zulm haqidagi mavzuda. Ya'ni hukumatga qarshi chiqish, zulmga qarshi chiqish mavzularida islom aqidasi, ahli sunna val jamoaning matni nimadan iborat bahs qilasanmi deganimizda qochgan. Buni juda ko'p odamlar biladi. Endi shu Nurulloh birodarimizni gapini olib xohlagan tomonidan urib o'zicha munosabat bildiryapti. Munosabatlari aynan bobolari nasliy ma'noda emas, sulbiy ma'noda emas, aqida tushuncha ma'nosida xavorijiylar bilan bir xil. Diniy idorani dinsiz idora deyapti. Bu degani dinsizlar, kofirlar, murtatlar idorasi degani. Yo buni boshqa ma'nosi bo'lsa, so'rash kerak undan. Men tushunganim shu, diniy idorani dinsiz idora deyapti. Meni taxminim bo'yicha Mir Rahmatni ota-onasini shu dini idoraning imomlari nikohlagan. Agar shunday bo'lsa, agar Mir Rahmatning shu gapidan kelib chiqadigan bo'lsak, Mir Rahmat haromdan tug'ilgan bo'ladi. Dahriy odamlar uni nikohlagan bo'lib chiqadi. Mana bu narsalarni aytish kerak. Bu xavorijilikni ayni ko'rinishi. Men xavorij emasman. Abdulloh Zufar xavorij deb o'zidan xavorijilik tushunchasini boshqa tomonga ihola qilayotgandan maqsad xavorijligini berkitish. Dinsiz idora deyapti. Rahmatulloh domlani, Rahmatulloh qorakani la'natulloh deyapti. Ayni xavorij. Lekin shu idorani dinsiz deganda asl din manda degan da'vosi bor buni. Biz dindormiz degan da'vosi bor. Suhbatlarida idorani dinsiz, qo'mitani dinsiz deyapti. Bu degani juda katta jamoatni kufrga nisbat beryapti. Xavorijilik. Xavorijilik. Mavzuni oxiriga olib borsangiz, o'zi haromdan bo'lgan bo'lib chiqyapti. Agar uni gapidan kelib chiqsak. Shu narsalarga e'tibor berish kerak. Uni munosabati o'zicha aytayaptiki, bu Fazliddin Parpiyev degan imom bor edi. U kishini men yuzma-yuz gaplashmaganman, lekin orqa varotdan taniyman. U bizni birodarlarimiz bilan, bizni kursdoshlarimiz bilan, biz bilan salomalik qilib yurgan odamlar bilan bitta qatorda ishlagan bola. Uning shaxsiy hayotidagi, ilmiy saviyasidagi yurgan, salom alik qilib yurgan odamlarini juda yaxshi bilaman men. Ya'ni o'shani misol qilib O'zbekistonda 20 yillik imomlarni basharasini ochib qo'ydi Fazliddin Parpiyev deyapti. Men Fazliddin haqida avvalam indamaganman, hozir ham u haqida qandaydir bir qahramon yoki qandaydir bir jinoyatchi sifatida gapirmayman, lekin unga achindim. Fazliddin degan birodarimizni Mir Rahmat o'ziga tortiyotganligi uchun achindim. Qori inson, ilmli inson o'zidagi bor narsani tashlab boshqa odamlarning hunarlariga havas qilsa, Qur'onini xorlabdi degan asar bor. Masalan, men qori bo'lsam, qori bo'lib turib Qur'onimga faxrlanishlikka, Qur'onimni Alloh subhanahu va taolo menga Qur'on berdi, Haq subhanahu va taolo hidoyat qilib menga ilm berdi deb faxrlanishim kerak bo'lgan narsani bir chekkaga qo'yib ko'chada o'sha Amerikada moshna haydab yurgan Mir Rahmatga havas qilish xorlik bu. Inson o'zidagi dinini xorlagan bo'ladi. Bu asar bor.
Fazliddin Parpiyev birodarimizni aytgan gaplariga men avval ham aytganman, hozir ham aytaman, bundan keyin ham aytaman. Aytayotgan gapning haqiqat ekanligida tortishiladigan gap emas. Lekin u haqiqat o'rnida aytildimi? Bu tortishiladigan mavzu. U haqiqatdan din, shariat, savob umid qilindimi? Qiyomatda bilamiz uni. Lekin siyosat umid qilindimi? Mana shunaqangi Amerikada o'zining o'z birodar millatdoshini kufrda ayblayotgan o'zbek millatini tamomila fohisha yetishtirib chiqayotgan davlat deb gapirgan mirrahmatlarga olat bo'layotgan mirrahmatga o'xshaganlarga qahramon ko'rinayotgan odamga achinamanman. Fazliddin Parpiyevni qilgan ishi to'g'rimidi? Aytgan gapi to'g'ri edi. Qilgan ishichi tortishiladigan mavzu. Nima qildi musulmonlarga, nima foydasi bo'ldi? Maktablarda ro'mollarga ruxsat bo'ldimi Parpiyev sababli? U Parpiyevdan oldin bir oy yoki ikki oy oldin ro'mol mavzusi, maktablardagi forma mavzusida Parpiyev aytgan gapga 10 chandon kattarog'ini aytganman, shaxsan o'zim aytganman. Uni qayta-qayta qo'ydik. Lekin uni u mirrahmatlar yoqtira olmaydi. Nimaga? Mirrahmatlarga u joyda sabab yo'q. Foydalana olmaydi bizni gapimizdan. Mirrahmatga Parpiyev kerakmas. Mirrahmatga o'zining siyosiy saviyasi ham past bola, siyosatga bir figura bo'ladigan bola emas, lekin 20 yil Bombayda hech kim aytmagan gapni gapirdi deyishligi yolg'on. Yolg'on bu gap. Men domlamiz bir ma'noda filologiya masalasida adabiy janrlar masalasida ustozimiz. Men jurnalistikani bitirganman. Jurnalistikada janrlar mavzusida diplom ishi qilganman, magistrlik ishim janrlar mavzusida. Shu mavzudagi ilmiy rahbarim Nurullo Muhammad Ravxon hafizahulloh domlamiz. Bu kishining faoliyatlari ham bir muddat Turkiyaga chiqib ketdilar, Turkiyada bir oz yurib qaytib keldilar, bu kunlar degan asarlarini e'lon qildilar. Bularni hammasi to'g'ri faoliyatmi degan savolda qaysi jihatdan qarashligimizni ham o'rtaga qo'yishimiz kerak. Shar'iy nuqtai nazardan, shariat maqsadlariga ko'ra to'g'ri qilingan ishmi desa, men aytamanki to'g'ri qilingan ish emas. Bu kunlar kitobidagi gaplar to'g'rimi desa, to'g'ri gaplar. Shariat maqsadlariga ko'ra botil urinishu. Ziyoli din, millat g'ami, ummat tashvishi bo'lgan e'tiborli odamlardan biri bilan bo'lgan suhbatda o'sha kishi aytdiki, Nurulloh Muhammad Ravxon domlamiz o'zlarining atroflaridagi e'tiborli, ya'ni elita ziyolilar. Ziyoli deganda men bu dahriy tuzumda ziyolisini aytmayapman. Din uchun, millat uchun g'ami tashvishi bor elita ziyolilar jamoasini tark qilib, o'sha men hozir tushuntirish uchun o'zimdan qo'shaman, mirrahmatga o'xshagan, rahim turdiga o'xshagan, Kamoliddin yo'ldoshga o'xshagan, Abdurohim Shoshiyga, mana bu Ummu Abdulazizga o'xshagan, Daniya Abdullohga o'xshagan pastkash, o'ta iflos, hayoti jirkanch, oilasi parokanda odamlarni tanlab yutqazdi dedi. Ziyoli odamni tahlili bu. Gapi to'g'rimi? Gapi to'g'ri. Shar'iy nuqtai nazardan to'g'ri emas. Nima uchun? Nima uchun? Shar'iy nuqtai nazardan aytilingan gap haq bo'lsa aytilaverishligini hech kim talab qilmaydi. Shar'iy nuqtai nazardan aytilgan gapdan musulmonlar manfaat olish kerak yoki zarardan saqlanish kerak. Qandaydir siyosiy narsalarni, siyosiy maqsadlarni ko'zlamaslik kerak. Nurulloh domlamiz bilan salom aleykum yaxshi. Aytayapman bir ma'noda adabiy janr bo'yicha ilmiy rahbarim bo'lganlar, to'g'ri. Biroz uzildi. Qilgan ishlari shar'iy nuqtai nazardan shariat maqsadlariga ko'ra to'g'ri emas edi. Sababi juda ko'p katta musulmonlarga ilmiy manfaat berib turgan ahli ilm ishdan haydaldi. Buni bilib turib qildi. Aytgan gapidan
musulmonlarga manfaat bo'lganligi yo'q, gapining natijasi bo'lgani yo'q. Ha, shariat gapning natijasiga ham qarashlikka buyuradi. I'malu fasayarallohu amalakum va rasuluhu val mu'minun. Amal qilinglar, Alloh albatta sizlarning amalinglarni ko'rib turadi va rasuli ko'rib turadi. Val mu'minun, mu'minlar ham ko'rib turadi. Gapimni Alloh bilsa bo'ldi, haqiqatni aytsam bo'ldi deb xohlagan gapni gapirishga shariatda ruxsat yo'q. Ruxsat yo'q. Shar'iy nuqtai nazardan aytilayotgan gapning kelib chiqish natijasini ko'zga olib, e'tiborga olib, bundan musulmonlar foydalanadimi? Musulmonlarga buni manfaati bormi, yo'qligini taroziga solishga majbur gapirayotgan inson, xususan imom bo'lsa, katta peshvo zot bo'ladigan bo'lsa. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam sahih Buxoriyda kelgan hadisda Oisha onamiz radhiyallohu anhoga aytganlar: "Ey Oisha, mana bu seni qavming, ya'ni Quraysh, yangi iymonga kelgan Qurayshni gap so'zidan xavotir qilmaganimda edi, Ka'bai Muazzamadagi xatimni qo'shib bitirib, bitqizib qo'yardim, Ka'bai Muazzamaning eshigini pastga tushirib qo'yardim" deganlar. Payg'ambar alayhi salatu vassalom odamlarning qanday reaksiya bildirishligini hisobga olyaptilar u. Bu Parpiyev birodarimiz nimaga hisobga olmayaptilar? Ibodatli ko'rinishi, soqolni uzun qo'yib olib, odamlarni ichida mashaalloh, alhamdulillah, Allohu akbar deyishligi insonlarni aldamasligi kerak. Xavorijiy toifaning eng cho'qqiga chiqqan davrlarini Ibn Abbos radhiyallohu anhu rivoyat qilganlar. Hazrati Aliga xavorijlar qarshi chiqqan Haruriyada 6000 odam yig'ilgan Haruriyada. Hazrati Aliga qarshi jihod qo'shtirma ichida Hazrati Aliyni kofir deb unga qarshi jihod qilamiz deyshibdi. Xavorijlarni avlodlari. Bahona nima? Aliyni amalsizlikda ayblash. Qur'onga amal qilmayapti. Inil hukmu illa lillah deyshibdi. Hukm Allohniki. Nimaga u Abu Musa Ash'arining Amr ibn As bilan bo'lgan delegatsiyani tahkimiga rozi bo'lyapti, bandalarga hukmni topshirib qo'lyapti. Bu noto'g'ri deb 6000 ta odam qurol ko'tarib Hazrati Aliga qarshi chiqishgan. Shunda Ibn Abbos Aliyni oldiga bordim dedilar. Aliga "Bularga urush qilasanmi?" dedim dedilar. "Urush qilasizmi?" deganda Ali "Yo'q" deganlar. "Ular menga urush qilmaguncha urush qilmayman" deganlar. "Ular qurol ko'tarib kelsa keyin urush qilaman" deganlar. Shunda Ibn Abbos aytadilarki, "Meni obro'yim yaxshi, muloyim odam bo'lgan ekanlar, yumshoq bo'lganlar." Sahobalarning yumshoqlari ham qattiqlari ham bo'lgan. Ibn Abbos yumshoqlardan. Aliga aytgan ekanlarki, "Men borib bir gaplashib kelayman." "Mayli, bir gaplash." Borganlarida Ibn Abbosni yaxshi kutib olishgan. Ibn Abbos borgan paytlaridagi vaziyatni tushuntirib aytadilarki, "Kirsam arining g'ong'illashiga o'xshagan ovoz chiqyotibdi. Kirsam hammasi Qur'on o'qiyapti" deganlar. Odamlarga ko'rib, "Men ibodatimni ibodat sanamay qo'ydim" deganlar. Peshonalari tuyaning tizzasiga o'xshab ketgan qavarib. Shunaqa ibodatda, shunaqa yuzlarida asari sujud, qiroatlari to'xtamagan odamlar. Lekin Aliyni kofir deyishibdi. Shunda Ibn Abbos aytadilarki, "Kirib nima sizlar Aliyga qarshi nima gapinglar bor Aliyga qarshi chiqyapsizlar?" deganda 3 narsani aytishgan. Hozir bizni bir joyda va'damiz bor edi. Shu bilan tugatamiz, keyin yana suhbat davom ettiramiz bu munosabatni. Shunda nima uchun hukmni Abu Musa bilan Amr ibn Asga topshirib qo'ydi? "Inil hukmu illa lillah" deyishgan. "Hukm Allohniki-ku" deyishgan. Shunda Ibn Abbos aytganlarki, "Oyatdan shu hukmni kimgadir topshirish mumkinligi to'g'risida dalil keltirsam qaytasizlarmi?" deganlarda "Qaytamiz" deyishgan. Shunda er xotinning urushib qolishlik mavzusi bor Niso surasida. O'sha joyda Alloh subhanahu va taolo "Va in xiftum shiqoq baynihima fab'athu hakaman min ahlihi va hakaman min ahliha" degan. Agar ikkalalarining o'rtalari ajrashib ketishligini, er bilan xotin o'zaro oilasi buzilib ketishligidan qo'rqsanglar,
undan erkak tomonidan bitta hakam, ayol tomonidan bitta hakam chaqiringlar degan. Hakam o'sha bir odam keladi, undan bir odam keladi, o'rtani isloq qiladi. Ibn Abbos aytganlarki, er xotinning ajrashib ketishligida ikkita hakamga Alloh taolo rozi bo'lyapti. Butun boshli ummatni birlashishlikka ikkita hakamga biz rozi bo'lmaymizmi deganlar. Mana shu gaplaridan keyin 2000 ta odam, 2000 odam tavba qilib xavorijlikdan qaytgan. 4000 ta qaytmagan. O'sha Abdurrohim Shoshiyni Mir Rahmatlarning dadalari qaytmagan. Ya'ni nasabiy emas, fikriy dadalari qaytishmagan. Ular Hazrati Aliyga qarshi urush qilishgan. O'sha xavorijlarning ichidan Abdurrohim Abdurrahmon ibn Muljam yoki Muljim degani Hazrati Ali radhiyallohu anhuni qatl qilishlikni dunyoda sharaf, oxiratda katta maqom deb da'vat qilgan odamlarga. Lekin tarixchilarimiz Ibn Kasirning Bidoya Nihoya asarida, Al-Bidaya va Nihoya asarida Abdurrahmon ibn Muljimni ko'ring asari. Nima sababdan Hazrati Aliga qarshi chiqqan? Asli bir xotinni yaxshi ko'rib qolib, shaxsiy, ya'ni maxfiy shahvat bilan Hazrati Aliyni qatl qilgan. Zaharlangan qilich bilan peshonalariga urgan. Bomdod vaqtida uylaridan eshikdan chiqib kelayotganini poylab urgan. 3ta odam, xavorijlardan 3ta odam, bittasi Abdurrahmon ibn Muljim Hazrati Aliyga, bittasi Muoviya radhiyallohu anhuga, bittasi Amr ibn Osga hujumga borib, uchalasini o'ldiramiz, ummatni tinchitamiz deyshgan, ya'ni birlashtiramiz deyshgan. Bitta Abdurrahmon ibn Muljim qilgan aytgan ishidan amalga oshira olgan. Muoviya radhiyallohu anhuga himoya qilib qolishgan, orqalariga ozgina qilich tekkan, zahar qonlariga o'tgan, doktor keyin tabib dori bergan va o'sha dori bilan tuzalganlar. Kuydirib tuzataymi deganda, yo'q, kuydirishga chidamayman. Dori beramiz, lekin naslingiz qolmaydi deganda, mayli, naslda Yazid bor, falonchi bor, nasl menga kerak emas. Dori ichaman deb ichib tuzalganlar. Hazrati Amr ibn Osni o'rnilariga boshqa bir o'sha ya'ni tan soqchilari imomga chiqqan paytda uni o'ldirgan u. Ushlangan. Abdurrahmon ibn Muljim Hazrati Aliyni o'ldirgan. Hazrati Aliyni imomni amal qilmaslikda ummatning boshiga balo bu. Hozirgi kunni til bilan aytganda dinsiz bu deb o'ldirgan. Dinsiz idora deyapti Mir Rahmat. Shunaqa deb o'ldirgan. O'ldirgandan keyin Abdurrahmon ibn Muljim bilasizmi kim u? Qori o'zi murattab qori bo'lgan. Misrda Amr ibn Os qori kerak menga, ey Umar, Madinaga xat yozganlar, menga bir qori jo'nating, Misrga Qur'ondan ta'lim bersin deganda Abdurrahmon ibn Muljimni Hazrati Umar jo'natganlar Amr ibn Osga. Mana sizga ketdi, lekin bu o'zimga ham kerak edi. Senga jo'natyapman, Misrda qorilarga dars berishlikka sharoit qilib ber, uy qilib ber, yaxshi ikrom qil deb jo'natgan. Shunaqa odam bo'lgan. Qo'lga tushgandan keyin Hazrati Ali aytganlar, tirik qolsam o'zim jazosini beraman, o'lsam o'ldiringlar deganlar. O'sha meni degan, qo'l oyoqlarimni ko'zimni o'ngida kesib oldimga tashanglar, Alloh yo'lida qiynalganligini ko'rayin degan. Ya'ni qilgan ishini ajr deb hisoblayapti hali ham. Tilini kesib olam, ko'zini o'yib olishgan, ikkita qo'lini kesishgan. Tilini kesishayotganda aytganki, tilimni kesmanglar, Allohni zikr qiladigan tilim dunyoda kesilmasin degan. Ko'ryapsizmi g'ururni? Da'voni ko'ryapsizmi? Bu Mir Rahmatga o'xshagan safsatavozlarning o'sha da'vodan tarqagan viruslari bular. Maqsadlari, tagidagi maqsadi riyosat, hukumatdan nimadir olish uchun bir narsa taklif qilsangiz, hamma narsani sotadi bu. Chunki bu bir paytlar prezidentlik sayloviga o'zini qo'ygan odam. Ijtimoiy tarmoqda prezident bo'lmoqchi bo'lgan odam. Ichidagi shaxsiy maqsadlari bu bularni. Imomlarni qora otlik qilish, imomlarni obro'sizlantirish, imomlarning xatosini poylab turish, imomlarga nisbatan bu xatolarni imkon qadar bo'rttirib ko'rsatishga urinish xavorijilarning ishi. Mir Rahmat xavorijilarning ayni bugungi kundagi eng irkitlaridan biri.
rahim turdi, musulmonligi ham shubhali odam buni. Chunki bu qilayotgan ishlarida, haqoratlarida, musulmonlarga nisbatan qilayotgan tuhmat bo'xtonlarida u kimligini aytgan odam. Endi birodarim Fazliddin Parpiyev, shular sizni maqtayotgan ekan, bir oz o'zingizga islom darichasidan, islom aqidasidan qarang. Sizni Allohning do'stlari maqtamas ekan, sizni Allohning do'stlari hurmat qilmas ekan, ahvolingizga bir nazar solib qo'ying. Qilgan ishingiz, aytgan gapingiz bo'ldi, aytdim men zolimni oldida aytilgan haq gap shahidlik maqomiga eng katta mujohid maqomini beradi. Eyvalloh, bosh ustiga. Siz aytgan gapni biz ham gapiryapmiz. Nima e'tibor beryapsizmi? Nima uchun sizni gapingizni bular ko'tarib yuribdi? Siz kerakmassiz. Ular o'zbek musulmonlari ichidagi imomlarni obro'sizlantirish uchun sizdan foydalanishmoqchi. Siz munosabatingizni sizni men ko'rdim ba'zi joylarda. Rahim turdini postiga yozyapsiz. Siz musulmonlar uchun juda katta manfaatli odamsiz deb. Achindim birodar. Bu qadar bechora, bu qadar pas maqomga tushib qolmaslik kerak. Har kimni tanlovi lekin, biz unga bir narsa demaymiz. Sizni kim bilan o'ta yaqin odam ekanligingizni, kim bilan salom alik qilib yurganligingizni biz juda yaxshi bilamiz. Ya'ni Fazliddin birodarim, qilayotgan ishlaringizda Alloh sizga kuch quvvat bersin, shariat maqsadlariga ko'ra harakatda bo'lishligingizni tavsiya qilaman. Men oila ishlaringizga aralashmayman, dadangiz bilan o'rtangizdagi bo'ladigan mavzularga aralashmayman. Qilgan ishingiz musulmonlarning shar'iy maqsadlariga muvofiq ish emas. Bu mening munosabatim. Xohlang qabul qiling, xohlang qabul qilmang. Yoshingiz mendan kichik bo'lsa, aka sifatida sizga nasihatim, yoshingiz mendan katta bo'lsa, bir musulmon birodar sifatida aytayotgan gapim, qilayotgan ishingiz shariat maqsadlariga muvofiq emas. Sizni islomning ichidagi kalamushlar, islomning ichidagi qorasonlar ko'tar-ko'tar qilyapti. Bu sizni o'zingizni qayta taftish qilib, qaytadan ko'rib chiqishingizga undashi kerak. Xo'p, Nurulloh domlamiz haqida ham aytdim munosabatimni. Bu munosabatlarimiz yana davom etishi mumkin. Xossatan Mirrahmatga nisbatan bahs haqidagi gaplari yolg'on. Bahslasha olmaydi, ilmiy maqomi, ilmiy saviyasi yo'q bola. O'zbek millatini ommatan qilib fohisha degan bola, o'zini onalari bor, singillari bor, hammani fohisha deb shu gapi uchun bir siyosiy ochko uchun shunaqa gaplarni gapira. Xo'p, bizni chaqirib qolishyapti. Bugun bir ba'zi va'dalarimiz bor. Inshaalloh kechroq balki Alloh nasib qilsa kechroq bir suhbatlashamiz. Haq taolo barchalarimizni hidoyatdan ayirmasin. Savol-javoblar mavzusida shu bahsning bu munosabatning ostiga savollarni berib qo'yishlar mumkin. Kechroq yana inshaalloh o'sha savollarga to'xtalib o'tishga harakat qilamiz. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'wana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.